Diqqat, shoshilinch xabar. Bugun O'zbekistonning juda ham ko'plab hududlarida kuchli yomg'ir va do'llar yog'ishi kuzatildi. Shu o'rinda Samarqandga juda ham kuchli sel kelgan. Video ko'proq tarqalish uchun like bosib qo'yishni unutmang. Mana Moybulog'i soyiga sel kelyapti mana. Hamma narsa bo'y ichida. Mana Oybi o'tolmay o'tiribdi. Mana, yah be. Mana sil. Mana ruvaray ko'payib kelyapti. Hey, o'tay, o't! Dahshat keldi, dahshat. Mana ko'payib boryapti, anaqlar chiqib boryapti mana. Mana ko'payapti asta. Hamma narsa oqir kelyapti o'zi ham. Ana bir mashinada buferini nima balosi ham oqir keldi. Dahshat mana ko'payib ketdi. Dahshat ko'payib ketdi, sile. Yo'lni qara. Yo'lni qaranglar, do'ldi. Çat. Bakarsın kadar geliyor.